Assalomu alaykum, hurmatli ko'pkari muxlislari. Bugun Dehqonobod Sherali qassobni katta ko'pkarisi nahor boshiga mana yetib keldik. Ko'ringlar, mana qarang, bir chiroyli polvon yigit bo'lgan, otasi va yonimiz ko'zga ko'rinadigan insoni bo'lgan. Mana shu to'yimi chiroyli o'tsin. Sizlarga ham kanalga omad tilayman men. Chiroyli to'y bo'layapti. Rahmat, rahmat. Va bo'ldi, bo'ldi. Dehqonobod katta ko'pkari. Yigitlar, bosh, bosh.